assalomu alaykum o'zbek ichun kanaliga xush keldingiz. Bugun iftor dasturxoni uchun parhez taom tayyorlaymiz ushbu taom dietadagilar uchun ham ideal taomlardan biri deb hisoblayman retseptni boshlaymiz ung avvalo loviyalarimizni yaxshilab yuvib sovuq suvga 12-13 soatga ivitib ke qo'yishimiz kerak men kechasi bilan ivitib ertalab 2 soat past olovda qaynatib oldim gan loviyalarimiz ichiga tuz solib yarim soat dimlab qo'yamiz mazaliroq bo'ladi shunda siz o'zingiz xohlagan loviya turidan ishlatishingiz mumkin men qattiq turetкий loviya ishlatganim uchun ikki soat pishirib oldim qozonimizga ikki dona piyoz bir dona sabzi va ikki dona kartoshka loviya go'sht va ziravorlar solib aralashtiramiz mahsulotlarning to'liq ro'yxatini video tagida qoldiraman ushbu retseptga xohlamasangiz go'sht solishingiz shart emas yoki tovuq go'shti solsangiz ham bo'ladi yani mana mahsulotlarni yaxshilab aralashtirib oldik endi tomatli sousimizni tayyorlab olamiz tomatli sousimiz juda ham oddiy bir osh qoshiq tomatga to'rt yuz millilitr suv qo'shib aralashtirib olishimiz kerak sovusimizni mahsulotlar ustidan quyib chiqamiz keyin 100 ml o'simlik yog'i va 2-3 dona lavr yaprog'i solib qopqog'ini yopib gazga past olovga bir soat dimlaymiz agar yoqtirsangiz 2-3 bosh sarimsoq ham solib yuboring ushbu retseptga juda ham yarashadi Sveji sarimsoq mana parhez taomimiz tayyor bo'ldi qovurilmasa ham juda ham mazali bo'lib pishadi albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman inshaalloh bu retsept ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman agar retsept sizga ma'qul kelgan bo'lsa izoh qoldiring layk bosing va kanalimga like, obuna bo'ling keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling